مرتی گیت نی کوکسی ده سرسان برگین اتله دوست و سیوگی ایچی ده قالگن الاولی یوره سویب سلو دل برن آشکار ایتب خسلره کنگیل قبرگه برن سالگن الاولی یوره الاولی یوره الاولی یوره یوره الاولی یوره الاولی یوره مرتی گیت نی کوکسی ده سرسان برگین اتله دوست و سیوگی ایچی ده قابگن الاولی یوره Operatsiya bilan bo'lib, bankdagi ishlarni umuman unutvoribman. Keling, bunday qilamiz. Men sizga ishonchnoma yozib beraman. Meni nomimdan bankni boshqarib turasiz. Yo'q, buni men eplamayman. Eplaysiz, Shohruh aka, men sizga ishonaman. Yo'q, bu katta mas'uliyat. Sen o'z vakolatingni menga topshiryapsan. Lekin men sen bilan munosabatimizni buning uchun o'rnatmaganman. Shuning uchun ham bu ishni ishonib sizga topshiryapman-da. Osiyo, ishonching uchun rahmat. Lekin men hech qanday lekin pekin yo'q. Faqat xo'p deng, iltimos. Mayli, Osiyo. Rahmat sizga, Shohruh aka. Siz yaxshi insonsiz. Bolam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bolam. Sevinch yaxshimi? O'zingga hech narsa qilmadimi jonim bolam? Sog'misan? Oyi. Jonim. Sevinchim yonib ketdi. Bola jonim, ko'zim o'rgili, tinchlan, o'zingni qo'lga ol, hammasi yaxshi bo'ladi. Sevinch yonib ketdi. Voy bola jonim, o'zim o'rgilay sendan. Jonim bolam, o'zingni qo'lga olgin. Nishonamizda shu ham bor ekandi, jonim bolam, bo'ldi. Bo'ldi asalim. Xola. Sevinchni uydagilari kelgan. O'zingiz kirib hol ahvol so'rasangiz yaxshi bo'lardi. Mayli. Men xabar olib chiqaman, xo'pmi bolam? O'zingni qo'lga olgin, yig'lamagin, xo'pmi bolam? Yig'lama. O'zim o'rgilay senda. Bu yoqdan kiramiz. Shukurgilikka bormadi boshimizda. Sevinch ahvoli qanday? Bilmayman. Anchadan beri operatsiya qilishyapti. Hali chiqqani yo'q gullari bajon. Ey xudoyim. Oy gullari bajon. Komolaxon o'zingizni qo'lga oling. Xudo xohlasa operatsiyadan yaxshi chiqadi, mana ko'rasiz. Aytganingiz kelsin. Ay qizim, shu ahvolda seni ko'raman deb hech ham o'ylamagandim. Kim o'ylabdi deysiz shunaqa voqealar bo'lishini, Komolaxon? Juda kuchli kuyish bo'pti gullar opa. Oxirgi bosqichga juda yetishyapti, qizim. Buncha peshonam sho'r bo'lmasa. Ey xudoyim, o'zingni rahming kelsin. Dadasi ham o'zini topdi. Bo'ldi, Komolaxon. O'zingizni qo'lga oling, Qudajon. Mana ko'rasiz, yaxshi bo'ladi. Ilohim, hammasi bu yo'q parvardigorim ixtiyorida. Ilohim, qizimga uzoq yo'l bersin. Nima qilsam ekan?
Kaçıp gitsem bu mide. Babar akıyam tinçi digen göğsüm yaptı. Git adıgen bu zam. Hama pulu yeç alışım gerek. Keling ayo. Oğlum. Nima bo'lyapti senga? Hammasi joyida ajon. Bolam. Jon bolam. Mendan yashirma. To'g'risini ayt. Ayo. Men Bobur akani kompaniyasiga egalik qilib, uni binosini sotib olgandim. Firmasidagi pullarni o'zim nomiga o'tkazib oldim. Nima? Rostdan ham shu ishlarni sen qildingmi? Bolam, nimalar qilib qo'yding? Shunday qilishing shartmi-da? Esing joyidami o'zi? Bo'ldi, oyi, tinchlaning. Bo'lar ish bo'ldi. Endi biror joyga qochib ketishimiz kerak. Shunaqa qilmasak bo'lmaydi, oyi. Siz eng kerakli narsalaringizni oling. Şu bugün aketamız. Hop mu? Eh, balama. Oylamayın nimalar qilib qo'yding. Shunaqa degin, balam. To'g'ri. Bo'jon, ehtiyot bo'ling. Xo'p, xo'p. Rahmat. Rahmat, balam. Umringdan baraka top. Endi qayerga boramiz bu jon? Bilmadim bolam. Otang uyiga borsak bizga kun berishmaydi. Undan keyin borishga ham qo'rqaman bolam. Ana bu vahshiy Temur yana meni jonimga qasd qilishi mumkin. Boyligi ham o'zi ham qurib ketsin. Yaxshisi xolanikiga boramiz. Har qalay onasiman, quvib yubormas bolam. Mayli, o'zim jonim. Timur, Sevinchni qaysi kasalxonadanligini aniqladim. Xo'sh. Bo'stonliqdagi markaziy kasalxonada ekan. Hozir o'sha yerga bor. To'xta. Bormaysan. Qoch o'limdan bu nima qilganing? Hozir borma. Sevinch o'zi bir ahvolda bo'lsa. Seni ko'rib yana u yerda hech kim xursand bo'lmaydi. Tushunsang-chi shuni. Baribir bormasam bo'lmaydi. Timur. To'xta. Qoch o'limdan deyapman. Bormaysan. Gapimni tushunmayapsanmi? Sal o'zingni bosib ol. O'tir. Bo'pti. Sen boraver. Hech qayerga bormayman. Aniq bormaysanmi? Bormayman. Boraver ishingni qil. Nima deysan? Tezroq gapir. Aka, men yuborgan videoyingizni ko'rdim, lekin bu bilan hech narsa qilib bo'lmaydi. Videodagi tan olish jarayoni ta'ziq ostida o'tkazilgan. Shuning uchun bu bilan kompaniyani qaytarib bo'lmaydi. Nima qilay? Buni menga hozir qizig'i yo'q. Keyin gaplashamiz. Tinchlikmi dedi? Men boya Azamatni ko'rgandim. U menga shunga ham shukr qilinglar deb ketdi. O'zidan ketib qopti. Shunaqa degin? Ha.
Alo. Menman. Azamatni nazorat ostiga ol. Hech qayerga qochib ketmasin. Bo'pti. Dildora. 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 Labbay xolajon, sizga nimadir kerakmi? Dori olib keling. Dori. Suv. Xo'p, bo'ladi. Muborak opa. Siz hali tuzalishingiz kerak emas. Men hali o'z maqsadlarimga erishib olishim kerak. Boshqa narsa kerak emasmi? Sabr. Yana keldinglarmi? Tinchlikmi? Qizim. Nima bo'ldi yana? Biz ko'chada qoldik. Senikidan boshqa boradigan joyimiz yo'q, qizim. Bo'pti, kiringlar. Yur. Yopishini. Xullas, mana bu yerda bank hisob raqamlari keltirilgan, firmaning rekvizitlari hammasi ko'rsatilgan. Xullas, bilaman bu ko'p vaqtni oladigan narsa. Lekin menga pul juda ham zarur. Uni tezroq yechib olishimiz kerak. Men pullarni tezroq yechib O'zbekistondan chiqib ketishim kerak. Men qara. Agar shu pulni kechgacha yechib beradigan bo'lsang, 10% seniki. Bu yoqda hazil ekan pul tegmayapti senga. Bo'pti, kechgacha hal qilib beraman. Unda kechki payt yana qo'ng'iroq qilamiz. Bo'ptimi? Mayli. Sen bu mıydı? Ne oldu? Kızım ne ahvalı kanak? Operasyon tükedi. Hayret, kızımı palataya aldılar mı? Yok, o reanimasyonda. Ahvalı ağır. İltimos, ben kızımı bir marta göreyim. İltimos kılaman. Yok demeyim. Onası. Çünkü birinci navbatda hozir bemorni kirib ko'rish mumkin emas. Ikkinchidan, uni hamma yog'i boylab tashlangan. Yo'q, yolvoraman. Bir marta imkon bering. Bitta ko'ring, shunda eshikdan o'ralayman bo'ldi. Xo'p, deya qoling. Mayli, xo'p, yuringlar. Faqat eshikni oldidan qarang. Xo'p, rahmat. Yuringlar. Yursaydi.
Bana, kurşili mümkün. Mas qaravaring. Nima gapdi ichki? O'zini ichkariga olib kiringlar. Turing, ayiq ko'tar. Ichkariga. Qani keling. Sekinroq. Sekinroq, hammasi yaxshi bo'ladi, oy. Kiring. Bu yerda o'tirganlar qani? Reanimatsiyaga kirishdi. Bemorni ko'rgani. U yoqqa kirish mumkin emas. Ukajon. Mumkin emas, ukajon. Thank you.
Öldüremez seni Timur. Seni yaşaşki hakkın yok. Öldüremez. Mana ovqat. Olinglar. Kelishinglarni bilmagandim. Bo'lmasa ko'proq qilardim. Choydan oling. Bugunchalik shu yerda qolib turinglar. Ertaga biror nima o'ylab ko'rarmiz. Biror yo'li topilar. Ali? Dada? Kızım. Bolu küyünme. Dar bolayını kaytarıp olamız. Köp sıkılma. Dada. Ha. Bolam tamam yedim ustum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Osiyo yaxshi o'tiribsanmi? Ke o'g'lim. Ishonchnomani olib keldim. Unga qo'l qo'yib berasanmi? Hozir, mana. Kel. Ruchkani bering. Rano opa, siz yaxshimisiz? Opajon, siz asabingizni buzmang. Bankdagi ishlarni hal qilib bo'lib, Timurning oldiga o'tib, o'zim u bilan gaplashaman. Rahmat, bola. Mana. Bo'pti, unda men bankdagi ishlarni hal qilib kelay. Mayli, bankdagi ishlar hal bo'lishi bilan menga qo'ng'iroq qiling. Xo'pmi? Xo'p. Yaxshi o'tiringlar. Bugun yonib ketgan Sevinch Shokirova qaysi palatada? Palatada emas, hali reanimatsiyada. Lekin u yoqqa mumkin emas. Nima? Mumkin emas. Seni öldüremem. Kayırtasın. Kayırtasın. Timur, kurtar telefonunu. Kurtar telefonunu. Seni öldüremem. Timur abla. Sevinç. Sevinç. Onasi iltimos, ko'zingni bos. O'zingga kel, onasi iltimos senga, ko'zingni och. Ooh.
mümkün emas. Qani chiqing. Chiqing bu yerdan. Sevinch. Bu yer jonlantirish bo'limi. Bu yerga umuman kirish mumkin emas. Chiqing deyapman. Chiqing, bo'la qoling. Ehtiyot bo'ling. Tez yordam keldi. Çıkılıp ölmeyen olsundan. Men qara. Nima bo'ldi? Hal bo'ldimi? Yo'q, aka, hali vaqt bor. O'zi kechga kerak edi deysiz-ku. Xavotirmi, kechgacha hal qilib beraman. Men kechgacha kuta olmayman. Kechgacha hali 4 soat bor. Menga tezroq pul kerak. Iltimos. Men qara. 2 soat ichida hal qilib bergin. 10% emas, senga 20% pul beraman. Juda ham zarur, iltimos. Bo'ldi, bo'ldi aka, hal qilamiz, hal qilamiz. Bo'pti. Ishonmayman, Sevinch. Ali. Ali. Hammasiga sen aytdorsan. Agar sen menikidan uni olib ketmaganingda, u bu ahvolga tushmasdi. Alo, Ali. Kim bu? Menga Ali kerak. Aka, bu telefon egasi hozir avariya bo'ldi. Hozir shifoxonaga olib ketyapmiz. Kim bo'lsangiz ham, agar tanish bo'lsangiz, iltimos uydagilarga xabar bering. Nima? Rahmat. Thank you.
sizga nima bo'ldi? Ahvolingiz yaxshimi? Yuragim. Doktor qarab o'ring. Nima gap, tinchlikmi? Yuragim og'riyapti. Qani ichkariga olib kiring. Sekin turamiz, opa. Keling. Ehtiyot bo'ling. Sekin, sekin. Olib keling. Qani kiring. İçkariga kiring. Ehtiyot bo'ling. Yuring, opa, yuring. Ali, avariya bo'pti. Nima? Nima? Yo'q. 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 Bo'lam. Urushmoqchi emas. Yo'q, endi shu ham bormadi. To'xtay, yechmay. Kerak emas. Nega? Tinchlikmi? Agar qo'llarim shu ahvolda bo'lsa, yuzimni tasavvur qilyapman. Qizim. Axir hali yaralaring bitmagan. Bitsin, keyin ko'rasan. Ko'rmaganday bo'lib ketasan, qizim. Yo'q. Yechmaydilar. Doktor, sizni bir minutga mumkinmi? Mayli. Jirkanyapsizmi menda? Qizim, unaqa emas. Qo'lini ushlab, og'ritib qo'yishdan qo'rqyapman. Yolg'on gapirmang, oya. Meni ahvolimdan uyalayotganingiz uchun. Hatto qo'l tekkizganda jirkanganingiz ko'z qarashlaringizdan sezilib turibdi. Unaqa dema, qizim. Ko'rasan, xudo xohlasa tuzalib ketasan. Tuzalganim bilan bu chandiqlarim ketmaydi. O'zi yonganimda o'lib ketsam bo'lar ekan. Shunda menga bunaqa achinib qaramagan bo'lardingiz. Yolg'on ham gapirmasdingiz. Siqilib ham o'tirmasdingiz. Doktor, menga ochig'ini ayting. Qizimning haqiqiy ahvoli qanday? Shuni aniqroq ayting. Qaysi ma'noda so'rayapsiz? Agar sog'ligi haqida so'rayotgan bo'lsangiz, 10 kun ichida asosiy xavf ortda qoldi. Faqat u emas, tashqi ko'rinishchi. Siz kutgandan ancha yomon. 80% kuyib ketgan. Tushkunlikka tushmang. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Rahmat. Hmm.
o'g'lingizni hozir uyga olib ketmaganingiz ma'qul. Voy. Chunki uni bosh miyasi juda qattiq jarohatlangan. Shuning uchun ham ruhiy kasalliklar dispanseriga olib borishingiz kerak. Voy, bu nima deganingiz? Yo'q, meni bolam jinni emas. U avariyaga uchradi. Ozgina istirobga tushib qoldi. Asabi ozroq buzilgan. Buni ustigachi xotini ham olovda yonib ketdi. Hammasi bir bo'lib shu ahvolga tushib qoldi bolam. Sizni men juda ham yaxshi tushunib turibman. Ha. Agar o'g'lingizni uyga olib ketsangiz, holat zo'rayib ketishi mumkin. Bundan battar bo'lishi mumkin. O'g'lingizni davolash kerak. Voy. Bu bilan siz bo'ling telba demoqchimisiz? Yo'q, men bolamni qoldirmayman. Uyga olib ketsam, 1-2 kunda o'ziga kelib yaxshi bo'lib qoladi. Yo'q, agar hozir vaqtida davolamasangiz, keyin bundan qattiq afsuslanasiz. A, qiynalib qolishingiz mumkin. Albatta qaratish kerak bo'ladi. Shunaqa deng. Mayli, sizni tushundim. Nima ham qila olardim? Bo'pti, shifo bersin. Ali? O'g'lim? Ali? Bolajonim? Yaxshimisan? Aka, yaxshimisiz? Ali? Oyi? Gapirgin, jonim bola. Endi nima qilamiz? Qatga boramiz akami? Uygami yoki ruhiy kasallar shifoxonasigami? Bu nima deganing, a? Meni bolam jinni emas. Akeyni uyga olib ketamiz, xo'pmi? A bolam, o'zim o'rgilay sendan jonim bolam. Qani turchi, ke, ushla qo'lida. Kel aka. Tur jonim bolam, o'zim o'rgilay sendan, o'zim aqlli bolam. Ali, bola jonim. Yura qol, ehtiyot bo'l. Mana qizim endi yaxshi bo'lib qoldi. Qani endi uyga boraylik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Furqat aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ko'rinishingiz yaxshi. Rahmat. Bugun sud qarori bo'yicha o'g'lingiz bilan ko'rishadigan kuningiz. Voy, unda o'g'limni oldiga bora qolaylik. Men juda ham sog'inganman. Yo'q, avval uyga boramiz. Undan keyin o'g'lingning yoniga borasan. Dada, sizlar uyga boraveringlar. Men bolamni ko'rib keyin boraman, xo'pmi? Yo'q. Dadangiz to'g'ri aytibdilar. Birinchi hammamiz uyingizga boraylik. Ha. Shohruh akam ko'rinmaydilar. Nimaga kelmadilar, dada? Shohruhga rosa qo'ng'iroq qilyapman, ko'tarmayapti. Band bo'lsa kerak-da. Ha. Bank ishlari bilan ovora bo'lib yurgan bo'lsalar kerak-da. Ha. Ularga ham oson emas. Qani ketdik, men kelyapman. Bering. Shohruh, qalaysan? Kuzatishyapti bolam. Men qarayman. Bir ilojini qilib, uydan sekin yashirin chiqib ketishingiz kerak. Men ham bilmayapman-da o'g'lim. Nima qilishga boshim qotib qoldi. Meni bu ahvolda ko'rishingizni istamayman, oyi. Chiqib keting. Hammasi yaxshi bo'ladi, ona. Qani yuring. Aytgan ekansiz, qani ketdik. Olovli yurak, olovli yurak, yurak, olovli yurak, olovli yurak. Mart yigitning ko'ksida sarson birgina tilak, do'st va sevgi ichida qolgan olovli yurak. Jon qiynalar har zamon kecholmaysan hech qachon. İkisi iki güman, sevgi bir yan, dost bir yan. Soxta dosta akıbat, soxta yar var.